Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan tabiatdan foydalanish iqtisodiyoti fanidan urbanizatsiya va uning o'ziga xos xususiyatlari mavzusi bilan tanishib chiqamiz. Bugungi mavzuni yoritishda biz quyidagi rejalardan foydalanamiz. Birinchi rejamiz urbanizatsiya va uning ekologik vaziyatga ta'siri. Ikkinchi rejamiz urbanizatsiyaning jadal rivojlanishi. Uchinchisi urbanizatsiya va aholi salomatligi. To'rtinchisi sanoat shaharlari, undagi ekologik vaziyat va uni yaxshilash yo'llari bilan tanishib chiqamiz. Hozir va kelajakda ham tabiiy muhitga urbanizatsiya jarayonining ta'siri kuchli darajada bo'lishiga shubha yo'q. Chunki shaharlar aholisi soni yildan yilga ortib bormoqda. Hozir dunyo mamlakatlarining 120 tasida urbanizatsiya darajasi o'rtacha dunyo ko'rsatkichidan yuqori. 90 mamlakatda shahar aholisining ulushi qishloq aholisidan yuqori bo'lib bormoqda. Urbanizatsiyaning avj olishi ayniqsa Osiyo mamlakatlari, Afrika, Lotin Amerikasi mamlakatlarida kuzatilmoqda. Urbanizatsiya tufayli yirik shaharlar soni ortib bormoqda. 1900-yilda shahar aholisi 100 mingdan ortiq shaharlar 300 taga yaqin bo'lgan bo'lsa, 1950-yilda 950 ta, 1980-yilda 2370 tagacha ortib bordi. Hozir dunyo aholisining 4dan 1 qismi yirik shaharlarda yashamoqda. Millioner shaharlar soni ham yil sayin oshib bormoqda. Millioner shaharlar soni ushbu yillarda 10tadan 250 tagacha ortdi. Statistik ma'lumotlarga nazar solib o'rganadigan bo'lsak, masalan, 1950-yilda millioner shaharlar soni 81 ta, 1960-yilda 120 ta, 1980-yilda 209 ta millioner shaharlar mavjud bo'lgan. Dunyo aholisining 15%iga yaqin qismi millioner shaharlarda mujassamlashgan. Urbanizatsiya deb nimaga aytiladi? Urbanizatsiya tushunchasiga ta'rif mana bu quyidagi slaytimizda berilgan. Urbanizatsiya bu evolyutsion jarayon bo'lib, bir kichik territoriyada sanoat korxonalarini, transport vositalarini, ayniqsa avtomobil transportini, ma'muriy idoralarni, oliy va o'rta o'quv yurtlarini, kollej, litsey va boshqa bilim maskanlarini, banklarni, madaniy hordiq chiqarish muassasalarini, kinoteatrlar, konsert zallari, osmono'par imoratlar, dam olish, hordiq chiqarish, bog'rog'lar, favoralar va boshqa ijtimoiy, iqtisodiy muammolarni hal etuvchi tashkilotlar, turli idoralar, savdo markazlari, ko'pgina bozorlar, vokzallar va boshqalarni hamda insonlar jamoasini to'plangan, yig'ilgan, konsentratsiyalashgan tushunchasiga urbanizatsiya deb aytiladi. Urbanizatsiya bu obyektiv dunyoviy jarayon bo'lib, tez fursat bilan rivojlanmoqda, lekin bu rivojlanishni ham o'ziga xos ijobiy va salbiy tomonlari mavjud va bu ijtimoiy, iqtisodiy sferalarga, tabiiy resurslarga o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatadi. Shunga ham qaramay, odamlar shaharlarni egallashi yil sayin tobora kuchayib bormoqda. Urbanizatsiya sabablari nima? Biz quyidagi slaytimizda urbanizatsiyaning 3ta sababini ko'rsatib o'tganmiz. Bunda birinchisi fan texnika taraqqiyoti, rivojlanishi, industrial sanoatlashgan jamiyatga o'tish, ishning mavjudligi bo'lib hisoblansa, ikkinchisi qishloq xo'jaligining intensifikatsiyasi, ya'ni unda ish kuchi bandligining kamayib borishi, uchinchi sababi shaharlarda maishiy xizmat ko'rsatish sohasining jadal rivojlanishini ko'rsatishimiz mumkin. Bugungi kunda yer yuzining katta mamlakatlarida odamlarni ko'p qismi shaharlarda o'tib yashamoqda. Masalan, Shimoliy Amerikaning 74% aholisi shaharda yashasa, bu ko'rsatkich Lotin Amerikasida 59%, Osiyo mamlakatlarida 25-30% tashkil etsa, Afrikadagi endi rivojlanayotgan shaharlarda 24-30%, Yaponiyadagi rivojlangan davlatda bu demak 70-75% tashkil etsa, Germaniyaning 85% aholisi shaharlarda yashab kelmoqda. Urbanizatsiyaning ma'lum bir o'sha shaharlarda o'tib yashaydigan ko'rsatkichlarini tahlil qilish bilan birgalikda biz o'zi shahar nima, qachondan paydo bo'lgan, urbanizatsiyaning o'sha bosqichlarini shahardan boshlanganligini ko'rayapmiz. Shaharlashuv yil sayin ortib borishini ham ko'rib o'tayapmiz. Mana birinchi yirik shahar bundan 4000 yil avval paydo bo'lgan. Slaytimizda rasmlari keltirilgan Karfagen, Rim, ya'ni qadimgi Yunoniston shaharlari bo'lib hisoblanadi. Va mana shu
urbanizatsiyaning o'ziga xos ko'rinishlari shahar agglomeratsiyalari va megapolislarning rivojlanishida namoyon bo'lmoqda. Agglomeratsiya nima? Agglomeratsiya mehnat, transport hamda ishlab chiqarish jarayonlari mustahkam bog'langan, shaharga birlashgan turli aholi yashash joylaridir. Agglomeratsiyalar ikkita turga ajratiladi: monosentrik va polisentrik. Monosentrik agglomeratsiya shahar markazi bitta. Masalan, Rossiya davlatining shahar markazi Moskva yoki Fransiya davlatining shahar markazi bitta Parij shahri bo'lib hisoblanadi. Polisentrik bu markazi 2 va undan ortiq bo'lgan shaharlar, yirik shaharlar mavjud bo'lgan davlatlar ham bor. Masalan, Germaniya, Rhein-Ruhr, ya'ni Berlin kabi yirik o'sha agglomeratsiyaga ega bo'lgan mamlakat bo'lib hisoblanadi. Endi yirik agglomeratsiyalarni 2012-yildagi holat bilan tahlil qiladigan bo'lsak, Tokioda 38 million kishi bilan mana slaydda ifoda etib turibdi ko'rsangiz, yoki bo'lmasa Mexiko 24 million kishi bilan, yoki Seul agglomeratsiyasi 21.8 million kishi bilan, San Paulo agglomeratsiyasi mana slayddagi rasmiga e'tibor bilan qarasangiz 20.5 million kishi bilan, New York agglomeratsiyasi 21 million kishi bilan, Mumbai, Bombay 20.3 million kishi bilan, Delhi 19 million kishi bilan, Los Angeles 18.6 million kishi bilan, Jakarta 17.5 million kishi hamda Kair 17.5 million kishi bilan yirik agglomeratsiyalarni ifoda etadi. Quyidagi slaydimizda biz agglomeratsiya, yirik agglomeratsiyalar joylashgan o'sha dunyo xaritasini keltirib o'tganmiz. E'tibor bilan qarasangiz, Shimoliy Amerika mintaqasida Los Angeles yirik agglomeratsiyalarga, New York, Mexiko yoki Janubiy Amerikada San Paulo, Brunei Aires davlatlarini ko'rsatish, mamlakatlarini ko'rsatishimiz mumkin. Yoki Afrika qit'asida Lagos, yoki bo'lmasa Hindistonda Kalkutta, Bombay, yoki bo'lmasa Xitoyda Shanghai, Yaponiyada Tokio agglomeratsiyalarini misol qilib ko'rsatishimiz mumkin. Endi bir necha agglomeratsiyalar birlashuvidan hosil bo'lgan yirik aholi tarqalgan hudud shakli bu megapolisdir. Megapolis ham urbanizatsiyaning o'ziga xos ko'rinishlaridan biridir. Endi biz agar megapolislarni rasmda, slayddagi rasmda e'tibor berib qarasangiz, mana Tokaido megapolisi, Tokio va Osaka agglomeratsiyalari birlashuvidan hosil bo'lganligini ko'ramiz. Bosvash megapolisi, Boston, Washington agglomeratsiyalari birlashuvidan, yoki bo'lmasa Chiptis, Chicago va Pittsburg agglomeratsiyalari birlashuvidan hosil bo'lgan, yoki San-San, San Francisco, San Diego agglomeratsiyalari birlashishdan hosil bo'lgan. Bosvash, Chiptis, San-San bu megapolislari Shimoliy Amerika mintaqasida joylashgan. Tokaido esa bu Yaponiyada joylashgan bo'lib hisoblansa, mana Buyuk Britaniyada ingliz megapolisi London, Liverpool agglomeratsiyalari birlashuvidan hosil bo'lgan. Germaniyada Rhein-Ruhr, Main agglomeratsiyalari birlashuvidan hosil bo'lgan megapolisni rasmini ko'rib turibmiz. Endi biz bu shaharlarda aholi sonini o'tishini, oshib borishini foiz bilan ko'rib o'tadigan bo'lsak, quyidagi slaydimizda dunyo xaritasi keltirilgan va bunda to'rt xil rang ifodalangan: to'q yashil, och yashil, och sariq va to'q jigarrangga qarab borayapti. Buni agar biz o'sha urbanizatsiya ko'rsatkichlarida shahar aholisining oshib borishini mana sonlari bilan diqqat bilan qarang, ko'rsatilgan. Bunda ifodalangan xaritada shunday ifodalangan: to'q yashil ranglar mana Osiyo mintaqasiga xos bo'lib 6%dan 25%gacha, och yashilga qarab kelsak 25dan 35, 35dan 46%gacha shahar aholisining zichlashuvi oshib bormoqda. Endi och sariq 47-57% bu asosan rivojlangan davlatlarda ko'rsatilgan. To'q sariq ham rivojlangan davlatlarda ifoda etilgan ranglar bilan ko'rsatilgan. Urbanizatsiya ko'rsatkichlarini tahlil etayotgan vaqtda biz urbanizatsiya tezligi haqida ham to'xtalib o'tamiz. Urbanizatsiya tezligi bo'yicha bugungi kunda dunyo davlatlari ikkita katta guruhga ajratiladi: rivojlangan va rivojlanayotgan davlatlar. Endi rivojlanayotgan davlatlarda shahar aholisi miqdorini ko'payish tezligi rivojlangan davlatlarga nisbatan 4,5 marta ko'p bo'lib bormoqda. Agar biz buni quyidagi slaydda diqqat bilan qarasak, rivojlangan davlatlarda sub
urbanizatsiyani kuzatamiz. Ya'ni yirik shaharlar aholisini shahar atrofi hududlariga ko'chib o'tishi va bu shahar atrofi hududlari juda ham obodonlashtirilgan, chiroyli ko'rinishga ega ekanligini quyidagi rasmdan ham ko'rishimiz mumkin. Rivojlanayotgan davlatlarda notabiiy urbanizatsiyani ko'ramiz. Ya'ni boshqarib bo'lmaydigan urbanizatsiya. Aholi masalan sonining oshib borishi, ish bilan ta'minlanmagan holda shaharlarga kirib kelishi, shahar atrofini egallashini ko'rishimiz mumkin. Bu quyidagi ko'rinishda ega bo'ladi va bunda biz ko'rsak, o'sha shahar atrofida notabiiy urbanizatsiya ko'rinishi, ya'ni o'sha qashshoqlashgan holda uy joy yo'q, ish yo'q, shahar aholisi ana shunday yashash ko'rinishini berishi mumkin. Endi biz buni urbanizatsiyani kelajakda qanday tasavvur etamiz degan savol tug'ilishi mumkin. Urbanizatsiyani kelajakda delta polis, endi agglomeratsiya, megapolis ko'rinishidan delta polis ko'rinishi, ya'ni bir necha megapolislarning birlashuvidan yirik bir delta polis. Masalan, Yevropa delta polisini bunga misol qilishimiz mumkin. Quyidagi slaytimizda Yevropa delta polisi keltirilgan bo'lib hisoblanadi va bunda e'tibor bilan sifrlarga qarang, aholi sonini shaharlarda joylashuvi va 1 kvadrat metrda aholi zichligi xaritadagi ranglar bilan ham tasdiqlab berilgan. Mana bu xaritada diqqat bilan qarasangiz, aholi soni mayda ko'k nuqtalarda shaharlarda tarqalishi ko'rsatilsa, bu yerda masalan 1 milliondan 10 milliongacha oshib borganligini, rang bilan tahlil qilsangiz, 1 kvadrat metrda aholi sonini tarqalishi zichlashuvini e'tibor qilsangiz, och sariq rangda 1 kvadrat metrda 1tadan 10 tagacha bo'lgan va tuyuq jigarrang rangda 100 yoki qizg'ish ranglarda 50 1 kvadrat metrda 50 ta 100 gacha bo'lgan aholi joylashganligini ko'rishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi. Demak, urbanizatsiya jadal rivojlanishi yer yuzasidagi ekologik vaziyatni murakkablashishiga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni bu qanday? Bu tabiatning barcha komponentlariga kuchli o'zgarishlar sodir etadi va ya'ni ta'sir ko'rsatadi. Masalan, shaharlarda o'sha grunt, relief, tuproq ko'rinishiga ta'sir ko'rsatadi. Gidrografik tarmoqlar o'zgaradi, yer osti suvlari, atmosfera havosi, uni atrofida joylashgan o'sha o'rmonmi, o'simlik qoplamimi, hayvonot dunyosimi, hatto shaharlarning iqlimi ham o'zgaradi. Shaharlarda nafaqat harorat, nisbiy namlik, quyosh radiatsiyasi o'zgaradi, balki o'sha shaharlarda yerning issiqlik, gravitatsion, elektr, hatto magnit maydonlari xususiyati ham sezilarli darajada o'zgaradiki, qaysiki bu shaharlarning kattalashishi, atrof tabiatdagi ta'sir radiusini ham orttiradi. Natijada shahar hududi bilan birga uning atrofidagi ekologik vaziyatdagi mutanosiblik yo'qoladi va aholi salomatligiga ta'sir ko'rsatadi. Ayniqsa sanoat shaharlarida bu kuchli darajada bo'ladi. Chunki sanoat shaharlarida o'sha sanoat korxonalaridan chiqayotgan chiqindilar ham bu darajani oshishiga ta'sir ko'rsatadi. Bundan tashqari shaharlarda shimol janub muammosini ko'rishimiz mumkin. Yoki suv, havo, tuproq ifloslanishi, atrof muhit o'zgarishi tufayli ekologik muammolar, chiqindilar muammosi, ularni zararsizlantirish muammolari, yoki jinoyatchilikning o'sib borishi, ishsizlik muammosini, yoki bo'lmasa demografik muammo aholi sonini oshib borishi, shu bilan birgalikda bularning hammasining ta'siri natijasida sog'liqni saqlash muammolari, yotni etnik muammolarni ham kelib chiqishiga sababchi bo'ladi. Demak, urbanizatsiyaning ham ijobiy, ham salbiy tomonlari bor. Xo'sh, ijobiy tomonlari nima? Sifatli ta'lim, ish bilan ta'minlash, qulay yashash tarzi, komfortabelni, ehtiyoj va xohishini qondirish, tabiiy resursdan foydalanish holatiga qarab bo'lsa, salbiy tomonlariga sog'ligini yomonlashuvi, yashash tarzini sifati, ekologik muammolar, masalan, o'sha shaharlarda shovqinning kuchayishi aholi salomatligiga albatta ta'sir ko'rsatadi. Chunki inson uchun shovqinni me'yor ko'rsatkichi 40-50 detsibelni tashkil etadi. 30 detsibelgacha bo'lsa, masalan, o'simliklarga foydali ta'sir ko'rsatadi. 30 detsibeldan oshaversa, o'simliklarda ham o'sha foydali ish koeffitsiyenti pasayib borib, gullashi, o'zgaradi, qurib qolishigacha olib keladi. Yoki masalan, maysani shitirlashi 10 detsibel shovqin ko'rinishiga ega bo'lsa, sekin yog'gan yomg'ir 20 detsibelgacha shovqin kuchiga ega. Reaktiv samolyotni shovqin kuchi masalan 110 detsibelni, yuk mashinasi turiga qarab 60, 70, 80 detsibelli shovqinlarni beradiki, qaysi kim bular shaharlarda zich bo'ladi va uni atrofida yashovchi o'sha shaharda yashovchi ham inson, ham o'simlik, nabotot dunyosi, hayvonot dunyosi hammasiga o'zini ta'sirini ko'rsatadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.